Bu yurga yaqin kelmang. Bu sening narsang. Seni bezovta qildim, chunzor. Lekin sendan bir narsa so'ramoqchiman. Nima? Agar sen shu maktabda o'qsang, eng yaxshi universitetga kirasan. Yaxshi ish va yaxshi hayotga erishasan. Bunday imkoniyatlarga bepul yashasan-ku. Xo'sh, endi nima bunday qilyapsan? Bu muhimmi? Men shunchaki hozir omadsizman. Shunday maktabda o'qib turib, o'zingni omadsiz hislasanmi? O'zingizni hamdard deb ko'rsatmang. Odatda siz odamlarga ahamiyat bermaysiz. Endi g'amxo'rlik qilayotgandek ko'rsatmang. Menmi? Sengami? Hoziroq keting, menga umuman gapirmang. Keting dedim sizga. Uzr so'rayman. Lekin men ana to'g'ri tushundik. Nima demoqchisiz? Xuddi senday. Bu maktabni emin faqatsiz bo'lganman. Senga o'xshash. Siz kimsiz? Men sizni umuman ko'rmaganman. Menimi? O'tkazish talabasi. Faqat ushlab turing. Seraning eng katta yutug'i uning mehribon ota-onasi borligida. Borgan sari u juda qo'pol bo'lib boryapti. U katta egoga ega. Shunday qilib u jamoalarni boshqara olmaydi va yaxshi ham o'ynamaydi. Agar buni adolatsiz deb hisoblasa, nega u ko'proq ishlamadi? Nega u meni ayblaydi? Sababi bor. Nega u yanada sezgir bo'lib qoldi? Nima? U Rovun tomonidan rad etilgan. Nima demoqchisiz? Sera. Ha, nima? Qaniydi, shunga o'xshash narsa qilmasangiz. Nimani nazarda tutdingiz? Biz hammamiz qanday kirganimizdan qat'iy nazar do'st emasmizmi? Ijtimoiy ishchi yoki shunga o'xshash boshqa narsalarni aytmasangiz. Ular haddan oshib ketganlar. Ular bu yerda o'qishlari baxtiga muyassar. Ular og'zini yopishlari kerak. Ular bizni bir xil darajamiz deb o'ylashadi va hamma narsada. Demak, bu adolatli deb o'ylaysizmi? Sizda nima o'ziga xos? Har kun maktabga kelish men uchun azobdir. Balki o'rta maktabiga o'qiganim uchun ota-onam men bilan faxrlanishadi. Lekin afsuski ular bilishmaydi men bu yerda azob chekayotganimni. Ota-onam mendan faxrlanishni istaydi. Bu maktabga meni qabul qilishgani uchun raisga kattakon rahmat. Agar otam oddiy ishchi bo'lsa, men bosh egishim kerakmi? Hech qanday yo'l yo'qmi? Uxlayapsizmi? Mening ovqatdan keyin uyqum kelyapti. Agar gaplashib bo'lgan bo'lsa, ketdim. To'xtang. Nima? Boshqa gaping bormi?
Nega bu maktabni bunchalik yomon ko'rasiz? Meni juda yomon ko'rayotgan odamlar bor edi. U bu maktabni juda yaxshi ko'radi. Shu sababdan uni Unda qanday buzmoqchisiz? Agar men buni qanday qilishni bilmoqchi bo'lsang, pastga tush va men bilan bo'l. Eshikni ochganida Nayi suv o'zini tashladi va do'stini quchoqladi. Demakki, suv Eyun binni qutqarganmi? Bu juda zo'r. U hozirgina bu yerga keldi, lekin u e'tibor bermayapti. Men hali ham hayajonlanib ketyapman. Qanday bo'lmasa, men juda ham xursandman. Biz biroz kechikdik. Katta muammo bo'lardi. Na Yisu. Bu nimasi? Bunday demang. Yisu. Menimcha siz juda ham ajoyibsiz. Agar men u vaziyatda bo'lganimda nima qilishni bilmasdan qo'rqib ketardim. Nimalar deyapsiz o'zi? Siz kecha Enbini saqlab qoldingiz. Yisu, sen juda zo'rsan. Yo'q, u yiqildi axir. Siz uni yiqilib tushayotganda ushlab turdingiz-ku? Na Yisu. Sizni bugun juda yaxshi kutib olishdi. Maktabimiz muhiti siz kelganingizdan beri o'zgardi. Aslida men borgan joylarda muammolar lekin ko'p bo'ladi. Siz qayerda bo'lsangiz jiddiy muammo bor, lekin men buni o'quvchilar uchun aytyapman. Muammo qo'shishni bas qiling. Faqat tinchgina keling va keting. Xo'p, mayli. Vaqt allaqachon boshlandi. Kimdadir savol bormi? Siz kimsiz? Men yangi axloq o'qituvchisiman. Yaxshi yashaylik, to'g'ri yashaylik. Bilasizmi, bu foydasiz, to'g'rimi? Agar siz itlar uch kabi yashasangiz, hayot shunchaki charchaydi. Men kiyimlarni yoqtirmayman. Men pulini qaytarib olmoqchiman. Xo'sh, nima qilishim kerak? Men afsusdaman, balki qarshi bo'lmasangiz, pulni qaytarib berishingizni so'rasam bo'ladimi? Bu eng yaxshisimi? Mayli, mendan keyin takrorlang. Opa. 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 Siz buni uzoq vaqtdan beri qilyapsiz. Nima uchun bu sodir bo'lmoqda? Siz shu ishni qilgansiz uzoq vaqt davomida. Men qila olmayman. Bunday fikrlash bilan to'rt juftlik uchun to'lovni qaytarib ola olmaysiz. 1000 vollik paypoqlar yana qaytaring. Uzr so'rayman. Yana qil deyapman. Uzr so'rayman. Yana qil. Yana. U yaxshi narsa o'rgatmayapti. Yaxshi o'qituvchi lekin. Bu ta'limning yangi usullaridan biri.
To'g'ri ishlar qilyapsiz. Birinchi marta ko'ryapsizmi kutubxonani DJ? Men biraz saraylikni oshirsam, ular o'qishda chalg'ayapti. Ular hech qachon umton uchun tayyorlana olmaydi. Qanaq bu shoxonda hisobga olsak. Biror narsa bo'ldimi? Yo'q. Qancha vaqtdan beri bu yerdasan? Kechagi kun uchun sizga rahmat. Men biroz aqldan ozdim. Men bunday qilmasligim kerak edi. Yuzo borib uxlash kerak hali. Men qanday qilib uyga borishim mumkin? Men sizning oldingizda xijolatdaman. Qanchalik og'ir bo'lsa-da, o'rmasliging kerak. Nima? Bo'lishda nima foyda? Sarating ko'p bo'lsa, boshqa narsa qilgan yaxshi. Masalan, barcha maktablarni yonasini sindirish. Deyanminguk hakkyo chotkara kire! Baqirib kiyin. Urushasan. Buna qanday qila olasiz? Bu juda chinnalarcha. Unda yashashdan davom et. Omar kabi. Nayisu. Menimcha siz juda yaxshi yigitsiz. Garchi baqirish biroz sergarli. Bilaman siz shunday dedingiz, chunki siz xavotirdasiz. O'ylab qarasak, senda moliyaviy erkinlik bor. Siz meni yoqtirmaysizmi? Nima? Shunaqa narsalar ham bormi? Menga raqamingizni bering. Bilsang kerak, men senga raqamimni beribman, lekin men seni yoqtiraman degan emas. Men senga raqamimni beryapman, lekin g'alati narsalar bo'lmasin. Tushundim. Men sizga qo'ng'iroq qilaman. Yana xohlagan narsasini qiladi. Agar sizga yordam kerak bo'lsa, iltimos menga xabar bering. Siz maktabni buzmoqchi ekanligingizni menga aytdingiz. Siz allaqachon qiz do'st topgansiz. Men hayronman. Advokat. Ya bu yerga birdaniga keldingiz. Maktabda muammo borligini eshitdim. Shuning uchun men biroz xavotirda edim. Ammo siz men o'ylagandan ham yaxshiroq ish qilyapsiz. Jenursen, hech qanaqasiga unda emas. Agar men yordam beradigan biror narsa bo'lsa, iltimos meni. Siz maktabni vayron qilmoqchi ekanligingizni aytdingiz. Ma. Bu mening joyim, to'g'rimi? Siz hali rasman tayinlanmagansiz. Siz o'zingiz yoqtirgan narsani qila olmaysiz. Juda qattiq qo'lsiz, men sizni advokat deb o'ylayman. Agar men maktabni bitirsam, maktabingga oladimi? Menga harbiy uslubda taomlar olib keldingiz va kutubxonadagi DJ'lar. Va qayerdan oldingiz o'sha qattiq qo'l ayolni? Chunki u yerda bolalar yo'q edi-ku. Ularning bir qismini to'ldirishga harakat qildim. Agressiv va qiyin tarzda. Agar shunday ishlashni davom ettirsangiz, muammo kattalashishi mumkin. Muammo bormi? Men rais bo'lsam, qanday muammoga tayyorlash beryapti? Kecha tog'angiz mehmonga kelgan edi. Advokat xon, oradan ancha vaqt o'tdi. Siz hali ham
hamma ishlarni yolg'iz qilish bo'yicha o'zgarmagansiz. Nega menga aytmasdan keldingiz? Men sizga hech narsa aytishim shart emas. Bu mening kompaniyam shunday emasmi? Siz juda qattiq mehnat qildingiz. Bu seoning bilan sodir bo'ldi. Men haqiqatan ham xursandchilikka tushdim. Ammo ruhiy jihatdan kuchli ekaningizdan xursandman. Arzimaydi, bu mening qilishim kerak bo'lgan narsa. Endi o'zimga kirishim kerak kompaniyamizni yaxshi boshqarish uchun. Lekin men bu yerga kelib g'alati bir narsani his qildim. Nimani nazarda tutdingiz? Hatto oltin baliq ham meros urushiga ega edi. Balxayi o'rta maktabini buni kim olishini bilmayman. Balxayi o'rta maktabi unga nima bo'ldi? Menimcha siz ehtiyot bo'lishingiz kerak amakingiz haqida. Chunki u maqsad qilgan uzoq vaqt rais lavozimida ishlagan. Bu juda achkos. Va endi men maktabga egalik qilmoqchiman. Lekin maktabda xasislar bormi? Yoki shunchaki buzilganmi? Buni qilaylik. Ha, assalom. Shu kunlarda o'zimni yomon his qilyapman, chunki pastbasharani yuzini ko'ryapman. Zaxayning otasiga haqiqiy ta'lim bergani uchun rahmat. Uni ko'rsangiz bo'lardi. Na Yusut cho'kdi. O'sha ahmoq bir kun shunday bo'lishini bilardim. U meni mushlaganim uchun masxara qilardi. Ammo sinf boshqacha, professionallar dunyosi. Otangizning tashkiloti va mening otamning kompaniyasini nazarda tutyapman. Sizga meros bo'lib o'tadi, to'g'rimi? Siz juda zo'rsiz, Dahiya. Buni eshitishning o'zi odamni xotir his qildiradi. Qani oldik. So'xtang, buni eshitdingizmi? Men shu kunlarda Naysu maktab formasini kiygan haligi haqida eshitdim. Ishonchingiz komilmi? Uni boshqa birov bilan alashtirmayapsizmi? Men sinfdoshlarimdan eshitdim, uni ko'rgan. Dahi. Siz bu bolani qancha mazax qildingiz? U cosplay kiyadimi? U buni odat qilmaydi. Voy, jiddiymi? Gap yo'q. Bu juda zo'r, keling ichamiz. Fuzli o'rta maktab birgacha axloqsizlikka aylandi. Endi yopilishini kutamiz Valhey o'rta maktabi. O'zaro aralashib ketgan turli bahslar. Yoritqichini bering. U Naysu emasmi? Qarang, men aytdim, o'sha badbashara maktab formasini kiyadi. Bolaning jilmanganini ko'rib bilmadim, u hali o'ziga kelmagan. Hey, Dahiya, bu safar siz nima qilishingiz kerak, shunda yuqoriga ko'tarila olmaydi, shunday emasmi? Qiziqarli bo'lish kerak, qani ketdik. Hey, Naysu. Anchadan beri ko'rishmadik. Endi xush olmasiz. Balxayi o'rta maktabi. Aqlayapsan, bu ahmoq maktabda o'qiydimi? Men buni ahmoqona deb bilaman. Lekin ketinglar. Faqat ketasanmi?
Nima qilmoqchisan agar bormasak? Biz cho'kkaningni eshitdik va qattiq ibodat qilganingni. Demak, siz kamtarroq bo'lishing kerak. Kim siz cho'kdi? Menmi? Buncha charchadim, shunchaki bora olmaysizmi? Shunchaki bora olmaysiz. Hisoblash uchun hisobingiz yo'qmi? Yana zarba berishni xohlaysizmi? Hali ham tushunmayapsiz, shunday emasmi? Nima, hamma tishlaringni to'kib olishimni xohlaysanmi? Nima qilyapsiz? Naisu, u yigitlarni taniysizmi? Men unga g'amxo'rlik qilaman. Xo'sh, nega ketmaysiz? Bu bola bu qizligida o'zini ko'rsatyaptimi? Sizga shunda bu qiz yoqadimi? Nima bo'layotganligini bilmayman, ammo zo'ravonlik javob emas. Momo bo'lsa gaplashaylik. Nima bo'layotganini bilmasang, bu yerdan ket. Atrofda bo'l va zerikma. Men tinch yashashni xohlayman dedim. Bular meni tushunmadinglarmi deydi?